Assalomu alaykum, hurmatli tinglovchilar. Bugun biz sizga zamonaviy chet tili o'qituvchining kasbiy kompetensiyasi mavzusida sizlar bilan bugun bir muloqot qilib olamiz. Mavzuda men Buxoro universiteti ingliz tilidagi kafedrasining professori va fanlar nomzodi Anvar Askarovich Haydarovman. Bugun kunda o'qituvchi o'z kasbining mohir ustasi bo'lish bilan birga, demak, o'z burchiga sodiq bo'lishni bugun talab qilinadi. Şu asosda biz ma'ruzamizda quyidagi reja asosida rejalashtirdik. Birinchi, kasbiy yo'naltirilgan ta'limning maqsadi va mazmuni. Ikkinchi, chet tili o'qituvchisining kasbiy kompetensiyasi. Uchinchi, chet tili o'qituvchisining kasbiy kompetensiyasining komponentlari. To'rtinchisi, chet tili o'qituvchilarining kasbiy kompetensiyalarini shakllantirish metodlari. Va keyin umumiy xulosalar bilan ma'ruzamizni yakunlaymiz. Bugungi ma'ruzamizda asosiy tayanch shunday tushuncha sifatida quyidagilarni belgiladik. Kompetensiya, komponent, kasbi, maqsad, mazmun, jismoniy, ruhiy, pedagogik odob, kommunikativ, pragmatik, lingvistik kompetensiya, sotsiolingvistik kompetensiya kabi tushunchalar bugungi ma'ruzamizda o'rin olgan. Demak, biz avvalo e'tibor qaratishimiz kerak, kompetentlik degani nima? Kompetentlik so'zining ma'nosi xabardorlik, obro', o'z sohasi bo'yicha keng qamrovli tushuncha va tajribaga ega bo'lish bilan belgilanadi. Kompetensiya shaxsiy sifat bo'lib, turli xil vaziyatda pedagogik faoliyat va ijtimoiy hayotda ifodalanadigan qobiliyat, bilim, ko'nikma va malaka hisoblanadi. Endi hozirgi zamon o'qituvchisining asosiy fazilatlaridan biri bu o'z kasbiga sodiqligi, e'tiqodligi, o'z kasbini sevishi uni boshqa kasb egalaridan ajratib turadi. Chunki maktabda ta'lim tarbiya ishining bevosita tashkilotchisi ham, tarbiyachisi ham bu o'qituvchi hisoblanadi. Shuning uchun ham predmet va uning nazariyasini chuqur bilish, uni qiziqarli olib o'quvchiga yetkazib borish bu o'qituvchining mahoratiga, o'qituvchining talantiga bog'liq. Ya'ni kompetensiya bilim, ko'nikma, malaka, qarashlar, individual qadriyati va shaxsiy sifatlari kvalifikatsiyasining namoyon bo'lishi yoki ta'sir ko'rsatish qobiliyati. Yoki bir so'z bilan aytganda, kompetensiya bu o'qituvchining layoqati demakdir. Demak, o'qituvchi qancha kompetensiyaga, chuqur kompetensiyaga ega bo'lsa, uning dars samaradorligi ham shunchalik yaxshi amalga oshiriladi. Mana hozirgi zamonaviy o'qituvchi qanday fazlatga ega bo'lish kerakligiga savol qo'yamiz. Chunki ma'ruzamizda biz faqatgina ma'ruza o'qish emas, ba'zi bir fikrlarni birgalikda fikrlashib olish hali mas'uliyatimizni bo'lib. Shuning uchun biz savollarni shunday qo'ydik. Hozirgi zamonaviy o'qituvchi qanday fazilatga ega bo'lishi kerak deb qoldik. Demak, hozirgi zamon o'qituvchisi birinchidan o'z kasbiga sodiqligi, ikkinchisi e'tiqodligi, uchinchi o'z kasbini sevishi, o'z fanini chuqur bilishi, o'quvchilarga yetkaza olishi, o'z fanining metodikasini o'zlashtirib olgan bo'lishi, fidoyiligi, yuksak madaniyati, bilim doirasi teran bo'lishi kerak. Endi har biriga izoh beraman. O'z kasbiga sodiq deganda, demak, birinchidan o'qituvchi, ya'ni chet tili o'qituvchisi o'z kasbiga sodiq bo'lishi kerak. Uni hech qanaqa boshqa kasblardan kamsitmagan holda uni yuqori o'rinda qo'yish kerak. Ikkinchi, o'sha o'z kasbiga bo'lgan e'tiqodi. Uni e'tiqodi qanchalik kuchli bo'lsa, demak, u o'sha o'quvchiga beradigan bilimda u o'z aksini topadi. Uchinchi, o'z kasbini sevishi. Har bir kasb egasi o'zi ishlayotgan, o'zi faoliyatlayotgan kasbini sevishi kerak. Ayniqsa o'qituvchi, chunki jamiyatda o'qituvchi eng yetakchi rolni o'ynaydi, chunki har bir kasb egasi o'qituvchidan ta'lim oladi. Shuning uchun o'qituvchi birinchi navbatda o'z kasbiga muhabbatini muhabbati bo'lishi kerak. Navbatdagisi o'z fanini chuqur bilishi. Demak, har bir o'qituvchi o'z faniga ilm olish darajasida chuqur o'z bilimini oshirib borishi kerak va o'z fanini chuqur bilimdori bo'lishi kerak. Navbatdagisi o'qituvchiga yetkaza olish. Endi albatta ko'p hollarda biz bilgan narsamizni o'quvchiga yetkaza olishda ba'zan qiynalamiz. Endi o'qituvchilar shunday qobil bo'lishi kerakki, o'qituvchi o'quvchilarga o'sha bergan bilimini yetkaza olishi, o'quvchi uni yetib tushuna olishi kerak. Navbatdagisi o'z fanining metodikasini o'zlashtirib olgan bo'lishi. Navbatdagisi yana bir narsa o'qituvchidan fidoyilik kasb bo'lishi, uni boshqa kasbga almashtirmasligi. Navbatdagisi yuksak madaniyatli, demak, har jihatdan o'quvchiga namuna bo'ladigan madaniyatni kiyinish odobida ham, yurish turishida ham, muomala madaniyatida ham barchasida yuksak madaniyatli shaxs bo'lishi kerak. Navbatdagisi bilim doirasi teran bo'lishi kerak dedik. Demak, bilim doirasi teran bo'lishi bu o'z fanini chuqur o'zlashtirish demakdir.
Demek o nazari cihatta çukur bilimle ege bulsa gına, o kuşuyla o yetabıca bilim bera oladı. Demek onu bilim doyurası teren bu kişi, her cihattan onu öz usta işleşke bağlı bulur. Şimdi, okutucu yüksek madaliyatı ise, aynı zamanda bizim müstakbirlik yıllarında, müstakbir bölüm organizasyonu, orta bölgen davranında, tarihin tarihli işlerinin muvaffakatı keşke yordam yaradı. Şundayken, hazırlı zaman okutucusu, aynı zamanda, boşlar kısa ders verilir. Çünkü hazır çiftliler, okutucu, birinci sınıftan boşlar kurgatamışlardı. Muhtarım prezidentin 2012 yıl, 10. dekabrda, 18. kanalda belirlenmedi. Çiftlilerin okutucu, birinci sınıftan boşlar kurgatılsın. Aynısı İngilizce'nin cümle boyunca ve uşak kararda ait koyduğun ki okuyucularda İngilizce'nin birinci sınıftan avzaki ve uyuyen tercihazı dersini kesecek. İki sınıftan boşlarsa Anıbbo dersidir. Anıbbo ve kremati üniversitesi boşlarında geliyor. Şimdi bir yerde okuyucu kesmeye hoş bölgen muhim taraflardan biri o borularını sevme oluşu gerek. Demek kesmeyi sevdiğim bir yerde borularını hep sevme oluşu gerek. Onların hayatı bile kızmış gerek. Ve her bir şahsını hürmetini cöyüye koyuş gerek. O hak katta olsun, hak için olsun, hak paskesini koyuş, hak için koyuşsan, o hukukçuna aldıkta hukukçuya hürmet olmuş gerek. Eğer hukukçuya böyle onun hürmeti bulsa, demek hukukçular hem onge böyle hürmetli bulandı ve hukukçuyu obreye, obreye koyuşlardı. Demek, şimdi bu aldıkta hukukçuya kesinlikle hos bölgen fazladan biri bu pedagogik odob degan. Pedagogik odob degandan nima tushunamiz? Pedagogik odob degan shuni tushunishimiz kerakki, o'qituvchi yuksak kasbiy fazladan. Yani odob doirasida ishlash. Endi kompetensiyaga kiraylik. Kompetensiya kiyamizda kompetensiya biz mana o'zi kompetent dedik. Mana bu yerda biz buni quyidagicha tasdiqlaymiz. Birinchi, kompetent deganimiz kompetent deganda layoqatli, ya'ni qobiliyatli shaxs degan tushunadi. İkincisi, bilim, ko'nik va tajribalar asosida uning ijtimoiy professional madaniyati va o'ziga tegishli vazifalarni istiqbol bilan bajarish tushuniladi. Uchinchisi, tashabbuskorligi, kommunikativligi, hamkorlik, guruhda ishlash qobiliyati, vaziyatni real baholay bilishi va mantiqiy fikrlashi kabilarni o'rganishimiz mumkin. Navbatdagisi, bilimlar, iqtidor, tajriba asosida shakllantirilishi kerak va ular o'z qobiliyatini namoyon qilishi kerak. Navbatdagisi u yoki bu pedagogik shakldagi bilim va ko'nikmalarni demak amaliyotga tatbiq qilish va uni shakllantirish lozim bo'ladi. Navbatdagisi. Endi qarang, kompetentlikni biz ikki usulga bo'lamiz. Demak, o'qituvchida ikki xil kompetentlik bo'lishi lozim deb o'ylaymiz. Birinchisi bu kasbiy kompetentlik, ikkinchisi pedagogik kompetentlik, ya'ni layoqat. Kasbiy kompetentlik kiradi. Demak, bu yerda mutaxassis tomonidan kasbiy faoliyatni amalga oshirish uchun zarur bo'lgan bilim, ko'nik va ma'lumotlarni egallanishi va ularni amalda yuqori darajada qo'llay olinishi hamda integrativ bilimlar va harakatlarning o'zlashtirilishini nazarda tutadi. Ikkinchisi endi pedagogik kompetensiya layoqati esa bu o'qituvchining kasbiy psixologik xususiyatlari. Ularni xususiyatlar bo'lib, ularni pedagogik faoliyatlarni tahlil etishni va ularni boshqalarga yetkazib berish uchun barcha qulay shartlarni amaliy nazariy hisoblagan ifodalarni ifodalashtirish sifatida hisobga olinadi. Endi kompetensiyalarni o'zini o'zgartirsa, ya'ni biz ikkiga bo'lamiz. Tayanch kompetensiyalar va xususiy kompetensiyalar. Xo'sh. Tayanch kompetensiyalarni biz quyidagicha taqsimladik. Birinchisi kommunikativlik, ikkinchi axborotlar bilan ishlash, uchinchi o'zini o'zi rivojlantirish, to'rtinchi ijtimoiy faol funksionallik, navbatdagisi matematik savodxonlik, fan va texnika rivojlanishi o'zi muratganligini aytish kerak. Demak, birinchi kommunikativ. Albatta, chet tillarini o'qitishda biz asosan 4 ta maqsadni hisobga olamiz. Amaliy kommunikativ maqsad, umumta'lim maqsad, tarbiyaviy va rivojlantirish maqsadlari. Shunday ekan, birinchini xos bo'lgan tayanch kompetensiyadan birinchisi bu kommunikativ, ya'ni muloqot jarayoniga kirish va o'quvchilarga o'zga xalqlar bilan birgalikda, xalqlar insonlar bilan birgalikda muloqotga kirish jarayonlarini o'qishga kiritish. Bu demak birinchi tayanch kompetensiyaning eng asosiy omili hisoblanadi. Ya'ni kommunikativ kommunikatsiya amaliy maqsadni amalga oshirishda bu kompetensiyaning roli juda ham yuqori bo'ladi. Ikkinchi axborotlar bilan axborotlarni kodlab o'rganib olish demak bu yerda axborotlarni ma'lumotlar olish o'quvchi demak.
tinglab tushun ya darsdan demak 4 ta kompetensiya bo'ladi degan bo'lsa darsda 4 kompetensiya ya'ni nutfa 4 fazasi tinglab tushunish gapirish o'qish yozish fazasi bo'ladi degan bo'lsa o'quvchi tinglab tushunganda ham o'qiganda ham demak nima bo'ladi asosiy ma'lumot bo'ladi ana shu axborot bazasi ma'lumotlar o'quvchida ongida tushuncha bilim sifatida shakllanadi va uning nutqida voqealanib kommunikativ kompetensiyani amalga oshirishda muhim omil sanaladi. Endi gapirish va yozma shaklda ham ma'lum bir informatsiya oladi. O'quvchi yozish orqali ham nimadir ma'lumotga ega bo'ladi. Endi gapirish jarayonida esa asosan u amaliy maqsadni amalga oshirish natijasida demak muloqotga kirishni o'rganadi. Uchinchisi o'zini-o'zini rivojlantirish dedik. Endi bu iborada shundayki o'zini-o'zini rivojlantirish ma'nosini tushunish kerakki, demak o'quvchilarga chuqur bilim berish bilan birgalikda ularning demak rivojlanishi, ularning taraqqiy etishiga ham ma'lum bir hissa qo'shilishi kerak edi. Navbatdagisi ijtimoiy faol funksionallik deganimiz. Demak, albatta o'qituvchi jamiyatda ijtimoiy faol insonlardan biri bo'lishi kerak. Shuning uchun buni tayanch kompetensiyalarining bittasi ana shu ijtimoiy faollik tasavvuri. Navbatdagisi milliy va umummilliy xususiyatlar. Demak, albatta biz mana milliy mustaqillik kelishgandan keyin biz albatta mustaqillik mafkurasida sug'orilgan, mustaqillik dunyo qarashiga shakllangan talabalarni tayyorlayapmiz. Albatta bular demak ijtimoiy fikr fikrlashga, mana shu jamiyatga bo'lgan muhabbat, vatanga bo'lgan muhabbat va tarbiyasida katta ahamiyatdir. Navbatda milliy va umummilliy deb aytdik. Navbatda esa matematik savodxonligi dedik. Endi hozir mana barcha fanlarning otasi sifatida, barcha fanlarning asosi sifatida biz matematika degan bo'lsak, demak o'quvchiga biz nafaqat tilni o'rgatish balki ularning boshqa fan sohalari, ya'ni fanlar aro integratsiyasini ta'minlashda ham biz ma'lum darajada xizmat qilishni o'z oldimizga maqsad qilib qo'yishimiz kerak ekan. Endi ikkinchisi o'qituvchining tayanch kompetensiyalariga nimalar kiradi degan savolni qo'yamiz. Birinchidan, intellektual kompetentlik. Demak, u ilmiy jihatdan intellektual salohiyatga ega bo'lishi kerak. Ikkinchi global kompetentlik. Global, ya'ni butun dunyo miqyosida oladigan kompetentlik. Uchinchisi g'oyaviy siyosiy kompetentlik. To'rtinchisi ijtimoiy madaniy kompetentlik. Beshinchisi korrektsion kompetentlik. Navbatdagisi boshqarishlik kompetentligi. Navbatdagisi diagnostik kompetentligi. Navbatdagisi demak mustaqil ishlash kompetensiyalari. Undan keyingisi esa kommunikativ kompetensiyalar. Va navbatdagisi demak ijro va nizom. Nizom va ziddiyatlar bo'lgan taqdirda ularni bartaraf qilish kompetensiyasi. Bu demak har bir o'qituvchi chet tili o'qituvchisining tayanch kompetensiyalariga kiradi. Endi o'qituvchining xususiy kompetensiyalariga. Birinchi iqtidorli kompetensiyasi. Demak har bir o'qituvchi o'z iqtidoriga ega bo'lishi kerak hisoblanadi. Ikkinchisi demak media kompetentlik. Uchinchisi tashkilotchilik kompetensiyasi. Navbatdagisi loyihalash kompetensiyasi. Navbatdagisi konstruktiv kompetensiya. O'qituvchining metodik va didaktik ta'limotni tarqatish kompetensiyalari. Va oxirgisi ilg'or ish tajribalarini ommalashtirish kompetensiyasi. Endi bu har bitta chet tili o'qituvchining shaxsiy tayanch xususiy kompetensiyalariga kiradi. Demak, har bitta o'qituvchi birinchidan intellektual salohiyatga ega bo'lishi, ikkinchisi demak media ommaviy axborot vositalaridan bevosita xabardor bo'lishi, uchinchi demak har bir o'qituvchi tashkilotchilik qobiliyatiga ega bo'lishi, o'quvchilarni ortdan ergashtirish kompetensiyasiga ega bo'lishi, navbatdagisi har bir narsani oldindan loyihalashtirish, hali biz metodologiya bilan loyihalashtirishni yaparmiz, demak har bir ishni oldindan loyihalashtirib rejalashtirish kerak, navbatdagisi demak konstruktiv kompetensiya. Demak, konstruktiv kompetensiyada ham demak o'quvchilar, asosan o'qituvchilar bunga amal qilishlari lozim bo'ladi. Navbatdagisi o'qituvchining metodik va didaktik tajribalarga tayyorgarligi. Ya'ni o'qituvchi metodik jihatdan chuqur bilimga ega bo'lishi va didaktik ta'limotni egallagan holda o'quvchilarga bilim berish kompetensiyasiga ega bo'lishi kerak. Va oxirgisi ilg'or ish tajribalarini ommalashtirish kompetensiyasi. Demak, albatta har bir o'qituvchi ilg'or metodlardan dars o'tganda ularning ilg'or tajribalarini ommalashtirish ham bu o'qituvchining xususiy kompetensiyalariga kiradi. Endi
Çet dili kommunikatif komitesi örgütlenen çet dili boyunca egallagan bilim, kunlik ve malakalarni muloqotlarda qo'llash qobiliyati haqida gapirishimiz kerak. Biz bundan oldin o'qituvchi qanday qobiliyatga ega bo'lishi kerak degan savolni o'zimizga qo'yib, quyidagilarni bir marta sanayman. Birinchidan, o'qituvchida bilish qobiliyati bo'lishi kerak. Ikkinchidan, tushuntira bilish qobiliyati. Uchinchidan, kuzatuvchilik qobiliyati. To'rtinchidan, nutq qobiliyati. 5-chi tashkilotchilik qobiliyati, 6-chi obro ortirish qobiliyati, 7-chi to'g'ri muomala qilish qobiliyati, 8-chisi kelajakni ko'ra bilish qobiliyati va 9-chisi diqqatni taqsimlay olish qobiliyati. Endi bularni har biriga izoh beradigan bo'lsam, demak, bilish qobiliyati yuqorida aytgandek, demak, har bir o'qituvchi cheklovchisi nazariy jihatdan chuqur bilimga ega bo'lishi va o'shani bilish qobiliyati orqali bilgan narsasini o'quvchiga yetkaza olishi. Ikkinchi tushuntira olish qobiliyati. Demak, unda shunday qoida bo'lish kerakki, bilgan narsasini o'quvchiga tushuntirib bera olish qobiliyati bo'lishi kerak. Navbatdagisi kuzatuvchilik qobiliyati. O'qituvchi juda ham zirak kuzatuvchan bo'lishi kerak. Har bir hodisani, har bir voqeani kuzatib, unga munosabat bildirib olishi kerak. To'rtinchisi nutq qobiliyati. Endi albatta nutq bu eng muhim faktli hisoblanadi, chunki o'qituvchining nutqi ravon bo'lishi kerak va o'qituvchi o'sha ravon nutq asosida o'quvchiga, o'quvchining qalbiga, uning hissiyotiga ta'sir qila bilishi kerak. Navbatdagi tashkilotchilik qobiliyati. Demak, o'qituvchida faqat dars berish emas, unda tashkilotchilik bo'lishi kerak, ya'ni o'quvchilarni ortdan ergashtira olishi kerak. Navbatdagisi obro orttira bilish qobiliyati. Endi albatta bu ham eng muhim faktlardan bittasi. Chunki o'qituvchini obro'yi orttirishi bu o'sha o'qituvchini birinchidan nazariy jihatdan chuqur bilimga ega bo'lishi, ikkinchidan esa o'sha o'quvchilarga chuqur bilim bera bilishi va o'quvchini qalbiga yo'l topishi bilan belgilanadi. Qachonki o'quvchini qalbiga o'qituvchi yo'l topar ekan va uni o'z faniga qiziqtirib, darsida tegishli materiallarni unga yetkaza olar ekan, demak unda o'qituvchini obro'yi o'z-o'zidan ma'lum darajada maqrat deb ko'tarilishi. Endi to'g'ri muomala. Bu ham eng asosiy faktlardan bittasi, chunki muomala madaniyati bugungi kunda bu eng asosiy omillardan bittasi. Demak, yaxshi, chiroyli muomala qilib agar o'quvchini qalbiga yetkazsak, demak biz o'quvchini qalbidan bir umr o'chmay iz qoldiramiz. Endi kelajakni ko'ra bilish qobiliyati. Bunda nima tushunishimiz kerak biz? Bunda aslan ko'ra bilish qobiliyati shunday bo'ladiki, o'sha sinfdagi o'quvchi dars bergan o'quvchimizni nimaga qobiliyatini payqashimiz kerak? Ya'ni qaysi kasbga uni sadoqati bor, qaysi kasbni u sevadi, o'qituvchilikmi, shifokorlikmi, mexanizatorlikmi, ishchimi, hokazo. Demak, bu yerda kelajakni oldindan ko'ra bilib, o'sha o'quvchini to'g'ri yo'naltirishimiz kerak. Oxirgisi diqqatni taqsimlay olish qobiliyati. Albatta, diqqatni taqsimlay olish qobiliyati bu ham eng muhim faktor bo'ladi, chunki diqqat bu eng asosiy psixologik mezonlardan bittasi hisoblanadi. Demak, o'quvchini biz diqqatini agar jalb qila olib, o'quvchiga bo'lgan diqqatimizni biz to'g'ri tasniflay olsakgina, sinfdagi bo'ladigan vaziyatni to'g'ri baholay olamiz. Endi o'qituvchilik kasbidagi eng muhim faktlar yana bittasi, o'qituvchida katta ruhiy va jismoniy kuch talab qilinadi. Buning uchun o'qituvchining birinchi navbatda salomatligi, sog'ligi muhim o'rin egallaydi. Demak, bu jihatdan, demak, o'qituvchi, chunki o'qituvchida ovoz pajlari rivojlangan bo'lishi kerak. Qobiliyat, ko'rish qobiliyatini yaxshilab olgan bo'lishi kerak. Uzoq vaqt tikka turib dars o'ta olish qobiliyati bo'lishi kerak. Ko'p yurishi, epchil harakatlar qilishi, bularning hammasi o'qituvchilik ma'lum bir belgiga kanditsiya kiradi. Endi kompetentlik deganda biz lingvistik kompetensiya dedik, sotsiolingvistik kompetensiya dedik va uchinchisi pragmalingvistik kompetensiya, pragmatizm dedik. Birinchisi til materiali, fonetika, leksika, grammatika haqida bilim hamda nutq faoliyati turlarini gapirish tutiladi. Sotsiolingvistik kompetensiya biror bir nutq vaziyatida kommunikativ maqsadlar hojistadan kelib chiqib, kerakli lingvistik shakl va ifoda usullari tanlash imkonini beradi. Pragmatik kompetensiya esa o'rganilayotgan chet tilda kommunikativ vaziyat tushunmoqda paydo bo'lganda takroran so'rash orqali murakkabdan chiqib ketish holatlari amalga oshiriladi. Shunday qilib biz demak, o'qituvchi, bugungi zamonaviy o'qituvchining kasbiy kompetensiya haqidagi fikrlarimizni yakunlaymiz. E'tiborlaringiz uchun rahmat.